Endi yana bitta gap gapirmoqchiydim. Menga o'sha Orif Xo'jayev, familiyasi Orif Xo'jayevdi, yo Fozil Xo'jayevmi? Xullas o'shani masalasida bir ikkitasi telefon qildi, keyin bir ikkitasi menga o'sha Muxtor Aliyni yozgan, men haqimda bir meni videom chiqishimni kopiya qildi. Meni bu anaqa shaman ekan deb, men shamanman ochiq gap. Men agar o'l desam o'lasan Muxtor Aliy. Mana senga uje hayot yo'q O'zbekiston. Men senga garantiya beraman, Muxtor Aliy. Chunki sen lutti bos. Men samdan baxt anaqa seni shpanaga gaplaring bilan anaqa qilib o'tirmayman. Men shunda aytaman, o'lasan. Mana bitta ana shallavraganing ketibdi-yu Moskvaga o'lishga. Shuvassallami? Shuncha sen men bilan hazillashmagin Muxtor Aliy. Men samdan adabada aytib o'tirmayman. Любой krishayni ham teshib tashlayman, любой. Men senga garantiya beraman, shu kimga ishonayotgan bo'lsang ham, o'shani teshib tashlayman. Shu O'zbekiston territoriyasida любой krishayni teshib tashlayman. Shuning uchun sen krishayga ishonib, unaqa menga unaqa karikatura qilib yoki unaqa har xil o'zingni anaqa fintini qilmagin-da, menga birinchidan ta'sir qilmaydi, ikkinchidan sen kimligingni men ko'rsatib qo'yishim mumkin-da xaholiga. Bir tillik anaqa shiptirligini. Shuning uchun Muxtor Aliy, bo'ldi, sen odam emassan bu hayotda. Tushundingmi? Sandagi yashagandan ko'ra yashamaganing ma'qul desani, chunki sen anaqa butun hammayog'i psixopatga to'ldirib va sandakalar shu xalqni gol qiluvchilar sinfidan sanladi, xalqni gol qiluvchilar. Ya'ni o'sha xalqqa tafakkurini rivojlantirmay, shu ochiqchasiga yetmay, har xil bo'lar bo'mag'ur gaplamadan, shu masalan sen atrofingda yig'ilganlarga borib kitob o'qilaring, hammasi sani gapingdan tashqari dunyoda kitobda yozilgan, sani miyeng sig'maydigan, miyengi sig'maydigan, miyengi kelmaydigan narsalar ham yozilgan. Yozib bo'lingan. 100, 200, 300, 400, 500 yil oldin. Lekin shu shularga nasihat berish o'rniga, borib o'qilaring deish o'rniga, har xil vag'ir-vug'ir gaplaring bilan, mayda-chuyda gaplaring bilan xalqqa lo'x qilyapsan sen. Gol qilyapsan. Kimgadir xizmat qilasan-u sen, endi bilamiz kimga xizmat qilishingni. Lekin shu sani yollaganlarni ham kerak bo'lsa, o'sha anaqasini ko'rsatib qo'yish mumkin. Vaqt kelganda, vaqt keladi ham men ishonchim komil. Vaqt kelganda o'sha hamma kimga xizmat qilgansan, nech pulga xizmat qilgansan yo nimani evaziga xizmat qilgansan, o'sha sani yollaganlarni ham o'sha krishasini teshishga qurbim yetadi mana. Shuning uchun Muxtor Aliy, sen bu men senga garantiya beraman, uje bu hayotda sen yo O'zbekistondan chiqib ketgin, indami. Yo anaqayini sallayni quyuqroq o'rab yuravergin kapalligingni. Bo'ldi, sen bu hayotda odam bo'lmaysan sen. Men senga 100% garantiya beraman.